Assalomu alaykum kanalimizning ko'ruvchilari. Biz Toshkent Motors avtosalonida tag'ida keldik. Bu yerda 1+1 aksiyasimi? Ha, 1+1 aksiyasi. Bir mashinani olsangiz, xudo xolasi o'yin o'ynalayotibdi deydi. Bir mashina o'tib olish imkoniyati bor. Hozir to'g'riroq ma'lumot beramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jazot qalaysiz? Farmon. Xo'p. Bizda zo'r aksiya bo'layotir. Bomba aksiya, xudo xolasa uyushtirishni boshladik. Jack M3 mashinamiz deb. Hozir hamma Jack M3 ko'rgandan Jack M3 mashina emas. Hozir BAV degan minivenimiz bor, bilasiz, uni video atvadik ikkimiz. Mana shu BAV degan minivenimizdan 40 tana kelgan. 40 tana. Komfort mexanika, keyin luxurisi kelgan. 2 yillik kelgan, avtomat mexanika. Mexanikasi. Ana shu mashinamizdan 40 tana kelgan. Shu 40 tana sotib olgan odamlar, masalan, birdan sotib oladimi? 40 tana ishtirokchining ichida o'yin o'tkazamiz. O'yin o'tkazamiz. Kimdir yutadigan bo'lsa, Jack M3 mashinamizni yoki Changan Benben elektromobil mashinamizni ikkisidan birisini tanlaydilar. Saylaydi, qaliga. Ha, qolan ikki mashinadan birisini saylaydi, shuni shundaylar beramiz. Masalan, 40 tana deb atasiz-ku. Bir tenderga qolsa, mana biri 10 nasa, yoki biri 12 nasa, biri 5 nasa qatnasiz shu alanda beraman? Ha, mina qarang. 10 danasi nasa, 10 dana raqam beramiz. 10 dana raqam beriladi, 10 dana raqam. 5 o'nasa 5 tane rakam beriladi, 1 o'nasa 1 tane rakam beriladi. Mana shuning nima bo'ladi? 40 ta, 40 tane birdan 40 gacha sifr yozilgan bo'ladi. Shuning ichidan bir tane odami Jack M3 yoki Changan Benben elektromobil topshiriladi. Bundan tashqari 39 tane qolgan ishtirokchilardan kamida $500 $1000 bo'lgan sovg'asiz hammaga xullas sovg'alar beriladi. Ularga sovg'a bo'ladi. Hammasida podarkasi sovg'asi bo'ladi, xolosa. Mana shuni aksiya o'tkazyapman. Bundan tashqari bizda bortovoy mashinalar bor edi, eminimning bortovoy mashinalarimiz bor edi. BAV degan mashinamiz bor, TM degan mashinalarimiz bor. Ular ham super skidka ko'pmiz. Ya'ni 2.65lik balonni qo'yib beramiz. O'zingiz qo'yib berasiz. Ha, bizlarning bonusini ham metanni 2.65ligini qo'yib beramiz. Bonus sifatida. O'zi TM 01 02 larni baqasiz, TM 01 ni aytadigan bo'lsak $14,500 2.65lik bizadan gaz baloni podarka bo'ladi bonusini. Chotki. Yana agar qo'shimcha funksiyalar bo'ladigan bo'lsa, masalan, o'yin haqida ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, sizlar telefon atib bog'lansalar, xudo xolasa, ma'lumot yetkazib beramiz qo'llangancha. BAV'ning mexanikasi qancha, avtomati qancha? Xo'p, mexanikasi $28,000 bo'lib turibdi. Mexanik komfort deyiladi. Razen, Aden sedanlar bo'ladi. Qo'shilgan emas, qo'sha sedan emas. Aden sedan bo'ladi. Luxury $31,000 bo'lib turibdi. Luxury polni qo'shilmas salon bo'ladi uni ham. Razenli sedanlar bo'ladi, Aden turgan bo'ladi. Ichida xudo xolasa men videolarni tashlab beraman, ko'rsatib o'tasizda, bu o'ylayman shunda videoni o'rtasida. Hozir shuni skidka tutibmiz, lekin buni ham kam. Sinosh oyini boshidan boshlangan skidka xudo xolasa iyul oyini o'rtalarigacha davom etadi. İyul oyining o'rtasigacha davom etadimi yoki ana sotib bo'lgancha ma? Iloji boringcha bizada hozir talab 100 bo'lib turibdi, o'zi bir 10-15 sotildi sirozi. İyul oyinacha cho'zib berish harakat etamiz. Bu aksiya tek Nukus qalasidami yoki boshqa viloyatlardan olsa da bo'ladimi? Boshqa viloyatlardan olsa bo'laveradi. Lekin bizlar Nukusdan yutib olishni men xohlab turibman, shuning uchun ko'proq bu tarafdan bo'lgani yaxshiroq men uchun. O'shan narsa bizda Toshkent Motors Nukus filialidan o'zlarimiz inoshi Jack M3ni podarkaga topshirish niyatida o'tiribmanlar shu. Podpiskalarni chal vaqtda meni kuzatib, podarkaga tikyotirlar. Shu kalpakni qisillar shuni. Iloji boringcha men o'zim ham shuni harakat etib beraman. Ko'ramiz, xudo xolasi o'zim sizning ovuldan o'tsa shu mashinani apargan vaqtdan video qilib chiqarib harakat qilamiz. Xudo xolasa. Qam mashinalar ham bonuslar davom etib turdi, xudo xolasa. Keyingi nalardan, videolardan bundan da zo'r narsa bonus saqlab qo'yibmiz. Bonuslarni agar kuzatib borsizlar, xudo xolasa keyingi nada buni aytib o'tamiz. Haddan tashqari bomba bonus bo'layotir. Ana buni aytib o'tiladi, xudo xolasa. Keyingi videodan chiqariladi. Bu kanalni izlab nomerini yozib qo'yaman ekranga. Bemalol xabarlasha bersizlar, WhatsApp, Telegram, zvonogi son nomerda bo'ladi, 1 nomer 01 10 degan. 010, ha. Shuning 010 ga chiqaverasizlar. Endi sal kechikishi mumkin, klientlar ko'proq zvonayotgan vaqtlarda vaqtini javob bera olmay turibmiz. Haqiqatdan shuning uchun pastda bir dona virtual nomer ham qo'yib qo'yamiz. Aqo bu safar virtual nomer boshqa menejer ballar ham virtual chiqsalar, men o'zim javob bera olmasam, virtual chiqsa ballar ham gaplashib ketaveradilar. Hammasi bir xil bo'ladi, lekin shu yer avtosalonga kelganda Shahzoddak kelsalar, xudo xolasa o'zim chiroylatib beraman. Masa kelaverasizlar, shuda bo'lamiz. Yaxshimi? Charchamang. Sog' bo'ling. Asfaltlar o'ng bo'lsin. Ha, asfalt atdik. Cho'tib ketib kelaveradilar. Xudo xolasa. Test drive etib ko'ramizmi? Ha. Test drive. Bo'ldi. Xudo xolasa.